Assalomu alaykum. Siz yaqindan kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorvashimizlar. Farg'ona viloyati Zo'rda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan Chorva bozoriga kelganmiz. Bu yerda sotilayotgan turgan katta qo'chqor, kichkina qo'chqorchalarni narx-navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib berishlariga qilamiz. Videolarimiz yoqsa layklab bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib biz borayotgan videolar sizlarga birinchilardan yetib boradi. Mana bo'lmasam biz bugun hafta kuniga yakshanba, 22-iyun, 2023-yil. Hozir hisob qilamiz. Assalomu alaykum. Bularni savdo qilishdimi amaki? Savdo qildi. Nech puldan qilishdi? 700, 3,5 bir marta to'lmagan bular. Ular to'lmagan. Bunisi-chi? 3,800,000. Ha, 3,800,000. Ishlari qo'zi ha. Qo'zi ekan-a? Ishi qo'zi. Yoshiga yetgan yakkurak. Ha. Yakkurak. Qo'chqorga o'xshatib olibman men bularni. Yo'q, yakkurak. Ozgina qoldimi amaki? 3,800,000 so'mga beraveradi. Hammasini bitta olaman deysiz, necha puldan qilib berasiz? 3,600,000 so'mga. 3,600,000. Ishqozlarga telefon raqam bersangiz, xudo xohlasa telefon qilishadi. 142 60 shuni oldim. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar mana. Sog'liq ekan. Telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Bular necha puldan qilishdi? Eko'rnaki 68 qildi qo'chqondan. Qo'chqorchalar 68 dan qilishdi. Ha, 34 dan qilishdi. Shu ham qilishdi. O'zi bular hali tish olmagan ha. Necha oylik aka? 6 oy, 7 oy, 5-6 oylik. O'zbekka yashab. Ha, 1 yoshar. Shunaqa. Bizdan bo'lsa berib yuborasiz aka bularni. 7 million bo'lsa ikkovini berib yuboraman deyishyapti. Ishqozlarga telefon raqam bering aka. Xohlasa telefon qilishadi, sotilmay qolsa. Insonlik 360 20 27. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Mabodo sotilib ketib qolsa yana bo'ladimi aka? Juda yana bo'lar ekan sotilib ketib qolsa. Dastlabkasi ham bor. Shu Dastlabkilarni ham qilib beraman deyishyapti, kelishilgan holatda. Uzoq bo'lsa jinday qo'shilib qoladi aka. kelishamiz. Shu Kelishiladi. Uchko'prik Yakub Bo'yt rayonida bepul. Rahmat aka. Uga olmang. Qo'chqorchalar sizdanmi? Nech bilan qilishdi bular? Nechta soni? Soni 19 ta edi hozir. Mana 13 ta. 12 ta 13 ta qolibdi. Nech puldan aka? 32 dan. 32 dan. Savdosi nech puldan bo'ldi? Nech puldan sotildi? 3 milliondan sotildi. Qolganlari ham shunaqamidi? Ha, shunaqa. Holatlari. Bular 3-4 oylikmi? Ko'proqmi? 7. Ha, 6 oy, 7 oylik atrofida qo'chqorchalar mana. Bular hammi? Necha kattaroq? Bular mana juda kattaroq ekan. Bunisi nech pul ekan? Ha, mana 34 dan. 8 dan 9 dan. shu to'rtta. 34 dan kami bor. Savdosi qanchadan bo'ldi? 32 million, 3 million 200 dan qilishibdi mana to'rttasini. Nech puldan bo'lsa berib yuborasiz. Mana shu to'rttasini bitta olaman deysiz. Arzon qilib aytgan telefon qilishadi. Mana shu qo'radagi keyin mana shu to'rova sizdan ha? Ha. Telefon raqamlaringizni ayting. Xohlasa telefon qilishadi. 95 981 25 20. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Mana qo'chqorcha kattaroqlaridan siz kattarog'i, kichirog'idan siz kichirog'idan bor ekan mana. Dastlabkilari bor ha? Ishlar yaxshimi? Hamma cho'tki, bir hafta garantiya. Hafta garantiyalar bor ekan. Mana telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Nech puldan ekan bular amaki? Ha, 5,5 5,5? Bunisi-chi? Hammasini qilishyapti. Ha, 5,5 aytishyapti ekan mana. 5 ta ekan. 5,5 aytishyapti ekan. Nech pul so'rashyapti hozir? 5 million. 5 milliondan so'rashyapti mana. Holatlari. 5 milliondan so'rashibdi.
klipdan ham tadavara gapiring o'zing nima? Adilani ko'rsatdi. Men o'zingni qo'shningga yonboshlaydi, seni ham yuraymiz. Hammasini so'rashyapti. Bittasini 5 million. mana shunisining savdosi bo'lyapti 5 millionga. Hafta 5 ga o'zib ketadi. Hech bilan qilib berib yuborasan aka uni. 5,5 dan beraman deydi. Kam bor desa, hech bilan bo'lsa 5 ta ustiga yursa, 5 ta. Hammasi 5 dan ketadi. Qiziqqanlarga telefon raqam berasizmi? Qiziqqanlarga telefon raqam? Telefonim yo'q. Telefon yo'qmi? Ha, telefonlar yo'q ekan mana. Yangi Qo'rg'on bozorida. Kulmagan narsa kulmaydi. Telefon raqamlarini olatsam yo'q ekan. Assalomu alaykum. Aka, qo'chqorlarni hech bundan qilishdi. Qo'chqorlar 5 million 100 dan qildi cho'g'ini. 5 million 100 dan qilishibdi mana. Bitta, ikkita, uchta. Bunisini-chi? 5,5. Bunisini 5,5 qilishibdi. Hech pul aytyapsiz o'zi? 6,5 mi? 6 dan kam bor. 6 dan kam bor, 6,5 ekan, 6 dan kam bor. Ikkita qo'chqorlar. Aka, Yemga tayyor. yemga tayyoridan aka. Mana yem berib boqaman deganlarga mana zo'rlaridan. Ikkita qo'chqorchalar. Aka, ishbozlarga bering telefon raqamini. Xolos telefon qilishadi. 97 lik. Aha. 415 1584. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Akamizda hozircha 4 ta bor ekan. 5 ta. 4 ta. 4, bitta 4 ta bor ekan. Yana bormi aka? Bor uyda bor. Sotilib ketib qolsa. Qo'yboqlari ham bor. Ular taroziga qanchadan beradi shu kattalarni? Taroziga 65 dan beryapti. Kattalari bor ekan. 65 dan beraman deyishyapti. Telefon qilib ko'rasizlar, yana kelishtirib bersa kerak. Telefon qilaverasizlar. Olmay aka. Bular nech pul aytyapsiz? Ha, olmang. Bular nech pul aytyapsiz? 6,5. 6,5. 6 million qildi. 6 million qilishibdi. Ularchi? Nech pul bo'lyapti? Manosichi? 63 ekan. Hozir savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum aka, olmang. Qaysi birining savdosi bo'lyapti? Mana shu ikkita. Mana shu bilan mana bilan ikkita kattasini. Nech pul? 13 million deyishyapti. 13 million aytishyapti ikkita manasi bilan. Ular 11 dan boshladi. 11 million so'rayapti. 1 million so'rab turishibdi akamiz. Dehqonmi? Ikki dehqon bilan aka? Kilolar qanchadan keladi aka? 60 kilo. 60 kilodan go'shi bor deyishyapti. Holatlari. Savdo qilishdi. Ishbozlarga telefon raqam qo'yaylikmi? 90 587 60 aloqaga chiqaveradi. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Mabodo sotilib ketib qolsa yana bo'lar ekan. Har xilidan bor ekan. Kattalardan ham bormi? Bor, aka kattalarni ham. Bilan berasizlar taroziga. Endi tarozi shu yerda gaplashishadi. Ha, holatiga qarab kelishib gaplashishlar ekan. Telefon qilaverasizlar. Assalomu alaykum. Olmang. Bular nech puldan nech pulgacha ekan? 4 millionligi ham bor, kami bor. Ha. 4,5 ham bor. Ha. Nech puldan nech pulgacha? 4 milliondan? 4 milliondan 4,5 gacha. Ha, 4 milliondan 4,5 milliongacha. Soriq o'yinlar ekan, qo'chqorlar. Necha oylik bular? 6 oylik. 6 oylik qo'chqorchalar. Qo'za hammasi bular. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi, qo'chqor. Mana. Bular ichidan sotildimi? Kichkinalar qanchadan ketdi o'sha? 38 dan. 38 dan ketdi. Kattaroqlari-chi? 41 dan ketdi kattalari. Yurishlari yaxshi. Ha, yebishlar yaxshi bunaqa. Telefon raqam qo'yaylikmi ishbozlarga? Telefon qilishadi, xudo xolasa. Bozordan bo'lmasa, uydan sotasiz, xudo xolasa. Telefon qilishadi. Ayting. Nega egasimasman-da? Kim egasi? Shakar va jiyan. Aytib qo'yavering telefon raqamlarini.
91lik Ha? 203 Ha. 06 77. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Qo'ylar ko'p ekan mana. Nechta bitta hozir? Bizga bitta qoldi. 20 bitta bor ekan. Uyda yana bor, ha? Bundan kattalari ham bormi? Hammasi standart shunaqa. Telefon qilaverasizlar mana. Shunaqa holat to'ylardan bor ekan. Bozorlayam bersin. Assalomu alaykum. Aka sizlardanmi? Hech pulgacha aka bular. Sotildi. Nechtasi? 10 tasi 3 million 8. 3 million 800 dan 10 tasi sotildi. Aka bular qo'za hammasi? Necha oylik bular? 5 oylik deyapti. 5 oylik. 800 dan Qanday sotildi. qildi? Ha bu yedik. Haqiqatan yedik. Aka yana bormi bu qo'ylardan? Yo'qmi? Ha. Hozirgi raqamlarga telefon qilaverasizlar. Akamizdan ekan, bular ham telefon qilib beraverasizlar mana. Qo'ylar ko'p ekan. Hech bilan aytasiz bularni? 3 milliondan kami bor ekan. Soni nechta? 30 bitta qoldi. 30 bitta qoldi. Necha oylik bular? Qo'zilar. Aka 5 oylik 6 oylik. 5 oylik, 6 oylik atrofida qo'zilar ekan. Hech bilan sotilyapti shunaqa holatdalari. Bular 29, 3, 32 shuna sotiladi. Nasıl savdosi qancha bo'lyapti hozir kiyimni qilishyaptimi? Ha, endi so'rashyapti. Yo'q. Ichidagilarichi bir xilmi bular ham? Dolar yani 2 milliondan kami bor. Ular 28, 27 dan. 28-27 dan sotilyapti ekan. 3 million kam bor ekan. Ishqibozlarga telefon raqam qo'yaylikmi? Tog'lasi telefon qilishadi. 90lik, 588, 53 11. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Hovli qayerda? Endi Jalerda uchrabdi. Jalerdan ekan akamizniki. Mana qo'ylar ko'p ekan. Uyda ham bo'ladi, ko'p. Juda ham bor. Bundan kattaroqlari ham bo'ladimi? Bor. Bundan kattaroqlari ham bo'lar ekan. Telefon qilaverasizlar. Yo'q, olmaydi. Bular nech puldan aka? Ikkitasi. Telefon qilamiz aka. Savdolar qanchadan bo'ldi? Ikkitasi 25 dan baylangan. Ikkita baylangani 2 million 300 dan bo'libdi ikkitasi. Nechta qoldi? Qolgani? 7 8 ta. Hech bilan qilib berib yuborasiz qolganini. Hammasini bitta olasiz. 2 million 300 dan berib yuboramiz. Hammasini olasiz. Telefon raqam qo'yalaymi? Ayting. 94 90 lik ko'di. 94 lik ekan ko'di. Telefon qilaverasizlar mana. Kichikroqlardan so'raganlarga. Nech pulgacha aka bular? Ha. 18lik ham holatda qara. Sovliqmi ular yetib turganlaringiz? Ha? O'sha hozir yetib turganlaringiz sovliq, ha? Aralash quralash. Kichkinasidan so'ragan aka ukalamizga mana. Mana shunaqalari. Kattaroqlar nech pul aka? Kattaroqlar. Boshli 2 dan berib yuboramiz ana shular ikkitasi. Qo'chqor ular. Qo'chqor sovli. Qo'chqor sovli 2 milliondan berib yuboraman deyapti. Bular ham sizdanmi aka? Aka 18 beramiz sizga. Bular ham sizlardanmi bizda? Bu ham qo'chqor sovliq aralashmi? 2 million har xil. Holatda qara. Holatiga qarab ekan 2 milliondan yetishyapti. Aka ishqibozlarga telefon raqam qo'yalaymi? 91lik Aha. 138 85 11. Necha oylik qo'zilar bular? 2 oylik, 2 oylik. 2 oylik, 3 oylik qo'zilar ekan. Telefon qilaverasizlar, akamizda mana ko'p ekan. Bular nech puldan aytyapsiz? 27 dan berilaveradi. 27 dan soni 3, 6, 7, 8, 9 ta. Ag'ayam sizdan a? 40 ta zo'rim bor. Ha, 40 ta bor ekan. Ulari nech puldan? Ulari nech puldan? Ya bir xilmi narxi? Agar hammasidan 26 dan beriladi 40 dan. 40 dan
qachondan olaman deysizlar 26dan beraman deyishyapti. Mana holatlari. Mana keyingilari. Aka, ayollardan ham Bularni nechi puldan bitta ekan? chet olgan odamga 3 million so'mdan naqd pulga beriladi. Nechta soni? 20 ta to'g'ri? 4-5 oylikmi bular? Oshiqroq bular. Oshiqroq, ha? Telefon raqamlaringizni bering aka, xudo xolasa telefon qilishadi. 93lik 591 Aha. 53 Bitta ikkita olaman deganiga nechi puldan qilib berasiz ekanlar? kelishaveramiz. Aytavering. Bitta ikkitagami? Ha, misol kichikroqidan. Ichiga qarang, 36 dan tanlab olsin, unaqalari bor-da. Ha. 36 dan tanlab olsin. Bitta bo'y baland kattarog'idan olaman Farqi bor, deysiz. 6 ta kattalari bor. Ha, nechi pul farq qiladi katta kichkinasi Juda orasida? ko'p farq qilmaydi. 400 ming 500 ming farq qiladi. Telefon qilaverasizlar mana. Holatlar yaxshi ekan. Ha, mana ularga necha nomer qo'yamiz? Bularga 20 dan beriladi. Chalik 40 talik. Aha. 201 91 41 nol. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Akamizda mana 40 ta bor ekan. Kelishtirib berishadi. Yana yo'li bor. Ja u taqab qoladi. Ha, taqab qolinmaydi. Dastlabkilarni ham qilib berasiz aka? Yo'q, bunga dastlabki qilib berilmaydi. Bunga yo'li dastlabki optim. 200 ming pul tutgandan ko'ra Ha. o'z olib ketaversin, arzon Ha, uylardan kelib olib ketaverasizlar. Hovli qayerda aka? Shu 3 ga turib chiqadi. Ha, ko'prik Cho'g'aydan ekan. Telefon qilaverasizlar. 2 million 500 mingdan. Mana shulari. Bunisi 1 million 800 dan. Nima aka? Qo'chqor sovliq aralashmi bular? Ha, nari kichkinalardi. Ikkita sovliq qolgan qo'chqor ekan bular. Aka, nech puldan sotdingiz aka bular? Kattalarni nech puldan sotdingiz kichkinalarni? 2,5 million sotdim, pasini 21 sotdim. Ularni ham sizdanmi? Bular bor, kattasi deyman. Ha, katta ichi deylar. Narigi chekkadagilarni 1 million 700 mingdan ham beraveramiz. Mana mana shular 1 million 700 dan ham beraveraman deyishyapti. Bularni qanchadan dedingiz? 2,5 dan kami bor. 2,5 dan kam bor. Aka, ishqibozlarga telefon raqam qo'ying. 555 57 47. Mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar. Aka, hovli qayerda? Olaman desa. Uchko'prik Ohanbobod tumani. Akamizniki Qumariqdan ekan, telefon qilaverasizlar mana. Uyda yana bor aka. Bundan kattalari ham bo'ladimi aka? Bo'ladi, topamiz. Telefon qilaverasizlar mana. Kelishtirib berishadi. Mana ozmi ko'pmi qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tdik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.